Xudo xolasa 20 avgust 2026-yilda akalarimiz kelibdi. Mana ko'chat deb Andijon qayerdansiz? Sharxon. Andijon Sharxondan ekan. Mana ko'chatlarni Instagramda ko'rib kuzatamiz, hech oldingizga yetib borolmaymiz. Bugungi kunimiz mana siz oldingizga kelish bo'ldi degan ekan. Akalarimiz o'zini chaylatuvchi итальянский sortlar 6-7 navlari bor. Kimga erta, kimga o'rtaki. Mana akalarimiz ko'chat deb so'ragan kelgan ekan. Biz mana Kerkidon So'mborga olib kelib, mana ko'chatlarimizni ko'rsatyapti. Holatlari yaxshimi? Zo'r. Kimdir terakka o'xshatib bu bo'yni o'stiryapsiz deydi. Do'stlar, bu bilgan biladi, bilmagan qayerdan biladi buni. Mana do'stlar, kimdir 50 ga qo'yib kesadi, kimdir 60 ga qo'yib kesadi. O'shuni sababiga biz xohlagan razmerda kesa olaveradi. Biz shoxladi, buni chimdib, nima qilmaymiz. Chunki bozorga shunday tayinlanadi. Biz bir shox qilamiz постоянно. Xohlagan razmer kimdir 30, 40 qilib olishi mumkin. Xudo xohlasa mana ko'chatlarga nomerlar qoldirib qo'yaman. Akalarimiz ham заказ bergani keldi aka. Ko'chat ozroq ham sotaverasizmi deyapti. Do'stlar, 5 ta olganga ham sotamiz, chunki sotgani qilingan. Xudo xohlasa mana ko'chatlarimiz oz qolgan. Ko'chatlarda holati mana tanalari qizarib yuboradi adirlikini mana ko'rishlaring mumkin. Уже mana gulpindi deydi, mana mevaga уже yotgan, chunki o'zini o'zi 100% chaylaydi. Gilosga, meva chevali daraxtlarda har bir 12 xili bor. Kimga slivami, o'rik, shaftoli hamma yo'qdan bor. Do'stlar, noyabrdan boshlaymiz. Bemalol aloqa chiqishlaring mumkin. Nomerlar qoldiramiz, xudo xohlasa. Mana akalarimiz ham kelib, обед da uxlayotgandim, telefon qilishgan 3-4 marta. Mana hozir uyqudan turib, akalar bilan gaplashib, hozir bularni konsultatsiyasini beramiz. Layk bosamiz, videoni tanishlarga ulashib qo'yamiz, kelganlardan xursandmiz.